Bilsen kim yig'laydi? 78-bob. Qo'lingga olgan hamma kitobni o'qib chiqishga urinma. Ko'pchilik nimagadir kitobni o'qiy boshladingmi, uni oxirgacha yetkazish shart deb o'ylaydi. Balki shu sababli ham og'ir mehnatimiz evaziga kelgan pulimizga sotib olgan kitobimizning oxirgi sahifasiga qadar yetib bormasak, go'yoki vijdon azobida qiynalamiz. Biroq har qanday kitob ham so'nggi nuqtasiga qadar o'qilishga munosib emas. Francis Bacon aytganidek, ba'zi kitoblarni sinab ko'rish kerak, boshqalarini yutish. Uchinchilarini esa ular juda kam, obdon chaynab yutish va hazm qilish kerak. Ya'ni ayrim kitoblarning faqat ba'zi qismlarini o'qish yetarli, boshqalarini shunchaki qiziqishsiz ham varaqlab chiqsa bo'ladi. Kamdan kam uchraydigan kitoblarni esa butunicha diqqat va qunt bilan mutolaa qilish shart. Men ham avvallari o'zim qo'limga olgan barcha kitoblarni boshidan oxiriga qadar o'qib chiqishga majburman deb o'ylardim. Biroq tez orada ayon bo'ldiki, uyimda kitob uyumlari paydo bo'lishi bilan bir qatorda mutolaa men uchun o'ta zerikarli majburiyatga aylandi. Natijada menda undan chetlashish, dam olish istagi paydo bo'ldi. Nihoyat men yakuniga qadar o'qishga arziydigan kitoblarni hafsala bilan tanlay boshlaganimdan so'nggina faqat mutolaaga ko'proq berildim. Balki bu asarlarning har biri meni nimagadir o'rgatayotganini anglab yetdim. Agar siz istalgan kitobning dastlabki 3 bobidan so'ng ham biron arzirli ma'lumotga ega bo'lmasangiz yoki asar diqqatingizni o'ziga tortmagan bo'lsa, uni asta yoping-da o'z vaqtingizni sarflashga arzirli boshqa mashg'ulot bilan shug'ullaning. Misol uchun, javondan keyingi kitobni oling.